Assalamu alaikum, hürmetli qarindoshlar. Ben qarindoshinglar Nabijon A'la. Bugün yana muhaciret gün tertip programımızın 5. sani. Bu sonda biz Yaponiyadaki Şarq Türkistan davası hakkında Yaponiyadaki bir aziz mehmanimizni teklif kıldık. Hazır qarindoshimizni ben ekrana teklif kılman qarindoshlar. Ani keyinde söhbetimizni devam kılımız. Assalamu alaikum, hürmetli inim Savitcan. Qanday ahvalınız? Assalomu alaykum, Nabijon aka, yaxshimisiz? Aleykümselam. Ikkinchi Rahmat. milliy qurultaydan keyin yana qaytdi. Men ekran bilan siz bilan kurashganimni aytib xushalman. Rahmat. Men şu Allah razı olsun teklifimizni qabul qilib, qadam tashrif qilganingiz uchun alayda rahmatimni bildiraman. Rahmat. Shuna bo'lsa, söhbetimiz başlaşdan burun Savitcan, men şu ko'rman qarindoshlarimizga sizning qisqacha tarjimalingizni bir deb o'tsam, sizni bir tunib olsa, anandan keyin söhbetimizni davom qilsak. Savitcan Mehmet kardeşimiz Yaponia'da 2016 yılı Yaponia'ya kelgen ve til onun dinkin başka nimelerini tamamlap boğandan keyin xalqaro siyaset nimesini üniversitesini bitirgen kesimini bitirgendan keyin hozir bizningki aspirantlıkni ep bo'ldi kardeşimiz. Anandan keyin hozir Yaponiya Uyg'ur jamiyatida muqim xizmat elib ishlayotidi. Yaş inimiz, yaş faaliyetçi, cengivar inimiz. Şunun için bugün bu inimizden alayda teklif kılıp Yaponia'daki davanın, Uygur davasının nereden neye geldiğini, Yaponia'daki kılıvatkan hizmetlerinin kanday ekenligi ve Yaponia'da yanında bulavatkan bazı bir özgürüşler bu doğruluk Savitcan inimiz bilen tepsili sohbet işimiz. Hoş inim, unda olsa siz aldı bilen görürmelerimizge Yaponia'daki Uygurlar hakkında yakımız davarımız hakkında kısaca bir söz etmegen bolsunuz. Xo'sh, rahmat. Yaponiyadagi da'volarimizningki tarixini surishtirgan bo'lsak, shu birinchi jumuriyatning vaqtigacha izlab topqili bo'ldi. Masalan, birinchi jumuriyatni qurgan Muhammad Emin Bug'ra shu rahbarlar birinchi jumuriyat yemirilib ketgandan keyin Afg'onistonga bordi ekan. Afg'onistonga berib, o'z vaqtida Afg'onistonda Yaponiyaningki konsulsi bor ekan. Shu yerki konsulningki boshlig'i Kitada deydigan apandim bor ekan, konsulning boshqaruvchi. Shu Kitada apandim bilan Muhammad Emin Bug'ra bak yaxshi do'stlik quriydi ekan, ikkisini aytib yaxshi og'ayni bo'lib. Shu vaqtda shu Sharq Turkiston birinchi jumuriyatni asliga keltirish uchun Yaponiyadan yordam so'raydi ekan. Ana aytdi, yaxshi planlarni sungan ekan Yaponiyaga. U planlar hozir shu Yaponiyaniki arxiv nimalarda izlab topqili bo'ldi. Endi undan keyin shu o'z vaqtidagi birinchi jumuriyatningki mudofaa ministri demdiq endi Mahmud Sijang deb qo'ydi. Shu Mahmud Sijanglar shu vaqtlarda bir 17 odamlik bir hayat bilan Yaponiyaga kelgan ekan. 15 hayat bilan Yaponiyaga kelib, Yaponiyada bizning Sharq Turkiston davosini qilgan. Undan keyin Yaponiyami Uyg'urlarni yordam qilgan planlarni chiqargan ekan, chiqarib, ammo Ikkinchi dunyo urushida Yaponiya mag'lub bo'lib, shundan keyin shu Uyg'ur davosiga bek aktiv qo'shalmagan, ovoz chiqarmagan. Ikkinchi dunyo urushidan keyin Yaponiya bir tinchparvar, shu demokrat degan shu hukmlarni qabul qilib, qaytadan o'zining iqtisodini qaytadan tuzib degandek xalqaroda yana qayta bosh ko'tarib chiqdi. Yaponiyaningki shu masalan night sufti yaxshi mollari, kinolar, manga deb qo'yamiz, bir xil manga kinolar night xalqaro tunilgan. Yaponiya qayta Ikkinchi dunyo urushidan keyin xalqaroning hurmatini qaytadan qo'lga keltirdi. Bizning Uyg'ur da'vorimiz kelsak, uningdan shu Ikkinchi dunyo urushidan keyin Yaponiya aktiv holatda shu Uyg'urning siyosiy da'volar qatnashmagan bo'lsa-mu, masalan bizning tarix, bizning madaniyatlarimizni tunishtirganda Yaponiya cho'ng rol o'ynagan. Masalan, shu 1980-yili
biz şu Xitoylar islohotni echayotgandan keyin jiq yaponliklar shu bizningki Sharq Turkistonlarga borgan ashadagi arxivlarni qazish degan jiq ishlarda yaponliklarningki shu nimasi bor, ta'siri bor. Ondan shu 80-yili Yaponiyaniki bir davlatlik televizor bor, NHK deydigan. Shu NHK degan davlatlik televizorda bir yo'g'on hajmli bir programni ishlagan İpek Yolu deydigan. Shu İpek Yolu program Yaponiyada alqishga erishgan. Shundan keyin xalqaro bir İpek Yolu qiziqi barpo bo'lgan. Shuningdek Yaponiya rol o'ynagan bu İpek Yolu'ningki mishaki tarix damdoq millatlarni desak asosiyatdan shu Uyg'urlarni ko'rsatadigan keyin bizning Uyg'urlarningki tarixini qaytadan bir tunishtirish, qaytadan qizib shu xalqaro tunishtirishdimi Yaponiya cho'ng rol o'ynagan. Undan keyin burunqi da'volarni to'lasi O'rta Sharq shu Saudiya Arabistonda Turkiyalarga markazlashib qolgan 2000 yildan keyin shu g'arb davlatlarga da'volar g'arb davlatlarga kengayishga boshlandi. 2000 yildan keyin Yaponiyadagi Uyg'ur davosimi taraqqiy qildi. 2007 yılı Rabia öz vaqtida Dünya Grup Qurultayınınki reisi Rabia Qadir Xanım tunji Yaponiya ziyorat qilgan. Ondan keyin bir yildan keyin Yaponiya Uyg'ur jamiyati shu Yaponda qurilgan bo'ldi. Qurilib hozirgacha 14 yildek bo'ldi. Yapon Uyg'ur jamiyati uzluksiz shu Sharq Turkiston milliy davoni kelyotdi. Endi bizim shu jamiyat ichida tirishib kelyapmiz. Rahmat. Rahmat abim siz bir filmlarni dediniz. Derhal şu mening kichik vaqtimizda hamimizning ko'rgan qo'y Duchuning kinosi derhal yaponliklarni o'qisa Duchuning kinolari esimizga keladi. Yana birisiga ham kichik vaqtlarimizda mao Xitoylarning Yapon jahongirligiga qarshi deb yaponlarni yomon bizga bir salbiy ko'rsatayotganligi uchun ammo yanalam qalbimizda yapon xalqiga bo'lgan hurmatimiz yana Xitoyni shu vaqtida rasmiy tajovuz qilib besib olgan bo'lsa, bizim balduroq bir mustaqilligimizni qo'lga olamiz degan o'ylar kalimizda kechadi shu vaqtlarda. Ammo hozir siz deganingizdek aslatib o'tganingizdek mayli Mahmud Muhit bo'lsin, mayli Memtimin Bug'ra bo'lsin, bu ajdodlarimiz, bu yo'lboshchilarimiz shu yerga berib, shu Yapon hukumati va Yapon xalqidan shu vaqtning o'zidagi davrda ulardan yordam olishga tirishgan hamda siz ham dedingiz arxiv omborlarida bu aloqador uchurlar arxivlar saqlanmoqda. Yana birisiga aşağıda bizningki shu Mahmud Muhitning aksi Mas'ud Muhitmi shu birisining qabrisi bor deb har qatim bag'allarda qarindoshlarimizning shu yerdan ziyorat qilganligini ko'ramiz. Bu kishi to'g'risida qisqarib so'zlab bersangiz anglag'uchilarimizga biroz to'liqlam bo'lib ketsa yaxshilab qo'yaymi? Siz degandek Mahmud Muhitlar 15 odamdek bir hayat keldi Yaponiyaga. Kelib Mahmud Muhit uningdan keyin shu cho'ng qo'riqlik deb qo'ydigan Xitoy tarafga qaytib ketdi. Qaytib ketib bu birga kelgan hayatlarning ichida bir necha a'zolar qolib qolgan, bu yerda qolib shu Uyg'ur davosini davomlashtirdi. Buning ichida hozir Yaponiyada bor eng cho'ng bir jami bor. Bu jami hozir Turkiya hukumatiga qarashliq o'z vaqtida jami qurilib bo'lganka, shu jamining imomligini qilgan bir Uyg'ur bo'lgan. Mahmud Muhitningki aksi mishab qilib keyin shu Uyg'ur davoslarni davomlashtirdi. Keyin ular shu Yaponiyada tugab hozir qabrisi bor. Shu Tokioga yaqin har yili shu Qurboniyat Rusiyatlarda mishadagi Uyg'ur qarindoshlar aşağıya dua tilavet qilish qildi. Hisobda bir an'anasi bo'lib qoldi. Shu qabrlarninki bo'lishimi shu Yaponiyaningki shu burundan boshlab bizning Sharq Turkiston davosi bilan munosabati borligini bizga tushuntirib berdi. To'g'ri deysiz. To'g'ri deysiz ana keyindan. Shuni bilan birga hamda hozir aşağıda hamda uningdan boshqa qanchalik kishining qabrisi bor? Men shu aksining uningdan boshqa siz degan ömekli qarindoshlarımızdan başqalarının qabrisi bormi yo shu bir kishini alan bormi yoki qabri? Bir ikki oilaga deyman, men jihatdan bak aniq izni boqmabdiman. Izni boqsaq bo'ldi bir necha oilaning qabrisi bor.
Tamam. Siz abi bir yanlış uçur dediniz. Ben bir anlamagam geptim bir dediniz. Tokyo'daki mescidin dediniz mi? Şunu oldu imam mescidini kılgan bir Uygur'un ismini Ha, dediniz. O kişi hazır var mı ya burunki kişi mi şu vaktin özdeki kelgen Şu vakıtda? vaqtning o'zidagi kishiga hozirgi imomlar hammasi Turkiyaniki Turkiya Diyanet vaktidan Tamam. Tamam. Ondan başka hem de hazır sizlerning u yerdeki Yaponiyadaki mesela yakında 7. ayının 10. günü Yaponiyada ikki sanımız Gülistan bilen Erfiyama ikkisi şu 7. ayının 10. gündeki saylam katnaştı. Bu doğruluk neticesi qanday oldu? Sanılarımızdan bu doğruluk bir uçurlar olsa anlasak. ma'qul. Siz degandek bir yil 7. ayning oxiri 7. ayning boshlarida bir saylam bo'ldi. Yaponiyaniki yuqori palata saylam bo'ldi bu. Bu saylamga bizning ikki qarindishimiz qatnashgan bo'ldi. Ikki ayol qiz ayol qarindishimiz. Birisining ismi Ali Arfiya xonim. Yana birisi bo'lsa Guliston Aziz xonim. Guliston Aziz xonim bo'lsa burundan ham shu da'voning ichida bordi. Ko'plagan qarindoshlar, sabdoshlar tunuydi deb tushunaman. Ali Arfiya xonim bo'lsa anayt yoshga 30 necha yosh burun shu Yaponiyaniki bir cho'ng bankida ishlagan. Uningdan keyin Birlashgan Davlatlarda 5 yilga yaqin ishlagan ekan. Andan keyin bu da shu saylamga tushdi. Saylamga tushib bu saylamga tushgani hamda biz Uyg'urlarningki mayli Uyg'ur da'vosi bo'lsin, biz Uyg'ur o'zimiz uchun bir ahamiyatli kishi bo'ldi deb o'ylayman. Nimishqa deganda Yaponiya shu Amerika, Yevropalarga o'xshamaydigan bir davlat. Yaponiyada ko'chman deganni burun qabul qilmagan davlat. Yana shu Yaponiya birla millat bilan qurilgan davlat bo'ldi, Yapon xalqi bilan. Amerikalarda hamda boshqa yerdan kelganlar ko'chmanchilik bo'lgandan keyin o'xshamaydigan esniki deb qo'yamdik, shunaqa guruhning odamlarimi shu saylamlarga chiqib, yo saylanib qildigan ahvol ko'rinyotdi. Hatto necha yilning oldida Obama Afrikada nimasi bor, qartanliklar saylangan bo'ldi. Yevropada shunaqa ahvollar bor deb o'ylayman. Ama Yaponiyada bunday ahvollar asosiyati yo'q. Yo'q bo'lgandan keyin bu da ikki qarindishimiz o'zi shu Sharq Turkiston, ota-onasi Sharq Turkistonda shunaqa bo'lgan ikki qarindishimiz qatnashdi. Shu jur'at qilib saylamga chiqa olganligi men uchun bir cho'ng biz uchun bir g'alaba deb tushunaman. Ondan bu Yaponiyada hamda bular o'xshash Yapon xalqi bilan o'xshash saylamga tushdi. Yeni ko'plagan yaponlikninki qo'llashini qo'lga keltirib saylanib chiqdi degan gap. Shuni bu yapon xalqi mutlaq ko'p degan bir davlatda yaponlarning tili bilan ravon yaponlar qiziqadigan tema orqali so'zlab bularning qo'llashini qo'lga keltirish undaq oson emas. Tarixdami bundaq nimalar parlament a'zolari asosiyati yo'q degili bo'ldi. Shunga bu da aytdi bir yangi ahvol bo'ldi, bizni suyundirdi. Bu saylam hozir tugadi. Saylam tugagandan keyin ikkili qarindishimiz saylanmay qoldi. Ammo saylanmay qolsa bu ishning ahamiyati bek cho'ng deb o'ylayman. Saylam jarayonida jiq leksiyalar so'zlandi, bular jiqyaga berib o'ziniki siyosatlarini yaponliklarga tushuntirib nurg'un faoliyatlar bo'ldi saylam jarayonida. Bu jarayonda Uyg'ur masalasi bu ikki qarindishimiz shu Uyg'ur bo'lganligini qaytadan yapon jamiyati bir tunidi. Uyg'ur masalasimi Yaponiyada bir qiziq temaga aylandi. Shunga biz uchun bir yaxshi ish bo'ldi. Saylamning natijasiga qaraydigan bo'lsak, Eri Arfiya xonim 54 mingdek bilet qo'lga keltiribdi. Guliston Aziz xonim bo'lsa 22 mingdek bilet qo'lga keltiribdi. Bu natijadan qaraganda yaxshi natija bo'ldi deb o'ylayman. Albatta. Shunday. Yaxshi bo'pti. Bu siz degandek bir boshlanish hamda ikki singlimizning o'zini jasorati bilan maydonga chiqib siz degandek yaponliga yapon tilida va shuni qiziqadigan temalarda shu ahvollarni tushuntirish va muslarning beltini qayli qilish uchun harakat qilishning o'zi bek muhim deb o'ylayman menmi. Shunga o'xshash hamda Avstraliyada Ryan saylamga qatnashgan bir singlimiz borki, ismi Inti Ilham deb u singlimizmi 5 ming 10 jiqraq biletni qo'lga keltirish uchun ko'p harakatlarni qilganligini anglagandik.
Ondan keyin ma ikki singlimizning bu yil mana 6-ay, 5-aydan tartiblam teşviqatynyň meýle Twitter bolsun, meýle başga sosial medialarda bolsun çykypatganlygyny köýdük. Bizim kolumuzun yetkençi şu baş parmakını besişten geldi şunu besip koyup tuttuk degendek. Demek nime degende moşadi meyle Şarkı Türkistan'dan kelgen bolsun ya olmasa şu Yaponiya tolup ösken ya olmasdan bunun keyinki mo yetişip çıkıvatkan ini sыңıllarımız mişade tolup keyinki evlatlarımız tolup çoğalavatkan Avrupa ve mesela Amerika, Türkiye kadarlık oralarda. Meyle nerede olsun Uygurlu topluluk oturuşkan rayonlarda tolup ösken ballarımızdan, ferzentlerimizden aşındaki yaxşı yerlerini okup, yaxşı kesiplerini pütürüp, aş parlamentlarga namzat bulama, saylamga kirmen dep, üzünü dansıp, aş meydana düşüşünün üzü, nayeti bir çoğun iş. Siz degендek bu jarayanda, yani her xil leksiyadan söz jarayanda kimligimizni söz vaqtda yani Uygurga berip takşıdığanlığı, Şarkı Türkistan'ın hazırki ahvalını kıstırıp üçük doğru kildiğanlığı, bunun için ulanma bazı şekilde bizning ak görünüşümüz arkalı bizning hazırki vaziyetimizni düşünüşke Türklük rolu oynayacağını bunu bilip aldık. Bolsa bizmi 9-njy saylamamız var. Bu saylamga inşallah akşam ülgüremesligimiz mümkün. Keyinki 4 yılda bir saylamga yani ferzentlerimizi terbiyelep inşallah parlamentlarga kirgizişke. Meyle Avrupa'da olsun, meyle Yaponiya olsun, meyle Amerika olsun, meyle Avustralya, Türkiye katarlıq. Türkiye'de kilajlı saylam bayına. İnşallah yadımı bir ferzentlerimiz inşallah yetişip çıkır dep oylayma. Siz degендek muşunda ferzentlerimizden saylamga kirişi. Şahsen beni bek suyunduydu. Muşik saylamamızdan meyle Erkin Asar Radyosu'da haberlerde çıkışı olsun. Meyle üzünün sosyal medyadaki haberler olsun. Muşik saylamamızdan meydana düşken cesareti zaten bizlerinin aitliğini. Ben okşaş nurgun Uygurlarını hayajanga saldı. Şunu bilen birge hem de sizler muş Uygur cemiyeti, Yaponiya Uygur cemiyeti azırgıça muşu yakın mezgilçide kılgan hizmetlerinle yani yerlik halklarının kuruluşu bilen bulavatıda nurgun hizmetler dep oylayman. Bu haqda azırak to'xtalib bergan bolsangiz. Şu siz degендek Yaponiyada Uygur qarindoshlar ancha jiq emas. Biz özümüz mo'ljalashimizcha hamda 2000dek bormiki deb mo'ljallaymiz 2000dan jiqroq. Mush faoliyatlar bo'lgandimi Uygur qarindoshlar ancha bek jiq faoliyatlar qatnashib qıplamaydı hamda 2000dek qarindoshlar Yaponiya her өлkelerge tarqaq o'tirayotgandikin bu yerga darhol kelmaydigan ahvollar bor. Siz ko'rgandek namoyishlar bo'lsin, jiq faoliyatlarda agar 1% Uygur 10% Uygur qarindoshlar bo'lsa 90% yaponliklar bo'lyapti bu faoliyatlarimiz. Bu yaqinqi yillarda vatandagi bostirishlar, vatandagi zulmlar og'irlashgandan keyin Yaponiyada faoliyatlarni bir qadar ko'p o'rinlashtirdi. Shu faoliyatlardami yaponliklarni aytijaq. Bizning Yapon Uyg'ur jamiyati asosiyatdan o'l a'zolar Uyg'ur qarindoshlar, ammo yaponlik a'zolarimizmi aytijaq. Yaponlik a'zo avvasiga degandek namoyishga chiqqan odamninki nimasi bilan o'xshab qoldi endi. Agar 10% Uyg'ur bo'lsa 90% yapon a'zolar bizning. A'zo sonimi mingga bormaydi, endi 500 dan oshdi. 500 dan Yaponlik a'zolar. Yaponlik a'zolar mingga bormaydi. Bu a'zolar endi shu moddiy jihatdan, ma'naviy jihatdan bizning faoliyatlarni, bizningki xizmatlarimizni qo'llab kelyotdi. Burun endi qilolmaydigan moddiy jihatdan qilinadigan ishlar bo'lsa, hozir qiloladigan holatga keldik. Siz degandek Yapon Uyg'ur jamiyatining o'rinlashtirgan faoliyatlari yarim yilda 100 dan chiqyapti, endi bir yilda 300 ga yaqin. Hisobda bir kunda, bir yarim kunda bir faoliyat o'rinlashtirib men kaptoqmuş 2 yildan yanqi faoliyatlarga jiq bo'lyapti. Yaponiyaning matbuotlarini to'l chiqyapmiz. Yevropa, Amerikadek cho'ng natijalarni qo'lga keltirolmasakmi, qo'limizdan kelishicha davom qilib tirishyapmiz. Rahmat. Hamda asosli ishlarning shu xalq ishiga ommaviy asoslarni tiklash uchun yani xalq asosida bizning Sharq Turkiston davosini zulmni anglitishda Türklük rol oynag'anlarning ifodasi deb qarayman. Chunki sizning degandek bir yarim kun bir faoliyat to'g'ri kelyapti degansiz. Buni aytdi jiqsan hamda bizning Yevropada yilda har oyda bir faoliyat qila olsak, cho'ng gap bo'lib ketadi. Cho'ng chiqqan bo'lamiz. Chunki hamda o'zimizning
Bizning tashkilot usulumizda bizning ayda bir faaliyet qilish vazifamiz bor endi, o'zimizga qilgan vazifa. Demakchi o'g'lim, endi sizlarning bir yarim kun bir bir faaliyetlarni uyushtirishinglar, mayli namoyish olsun, mayli har xil shakldagi faaliyetlar olsun, mayli zulmni anglatish olsun, bu shakldagi xizmatlar nihoyatda salmoq ig'ir deb o'ylayman. Buni shaxsan bir necha odamning kuchi bilan yoki bo'lmasa vaqti bilan hal qiladigan ish emas. Bu nihoyat moddiy asos bilan, ya'ni pul ketadi, ham kuch ketadi, odam ketadigan ish bu. Mesela ben sosyal medya aldım, abiyamızsızlık dedim. Nurgun yapılı qarindoshlarımızning, ayol qarindoshlarimiz olsunmu, bizning bayroqlarimizni atıp algan, kütürüp algan şekilde ko'ch-ko'chalarda teşviqat varaqlarini taqib atgan ko'rinishlarni ko'raman. Buni ko'rib nihoyat hayajonlanman. Chunki boshqa bir millatning biz uchun shunchalik bir vaqtini isrof qilishi, ashada zehni bilan, butun vujudi bilan har bir yapılıqlar bek nima o, deymiz, hurmat ta'zimni nihoyatda yaxshi qiladi, nihoyatda isil axloqi bilan boshqalarga ayni taqib atganligini ko'rib nihoyat hayajonlanman. Mushuning keyinda nurg'un xizmatlar, nurg'un biz ko'rmagan bir hikoyalar deb anglayman. Sizning og'zingizdan alsak. Rahmat. Siz degandek biz buncha faoliyatlarni yaponliklar bilan hamkorlashib qilyapmiz. O'sha ko'ch faoliyatlaridan do'q, boshqa leksiyadan do'q, doklad berish faoliyatidan do'q. Shu faoliyatlar orqali Uyg'urlarning hozirgi vaziyatlarini tixmi tushuntirish uchun qilib kelyapmiz. Masalan, bultodan boshlab mushtaq bir manga kitoblar chiqargan do'q. Shu kitoblarni burun bir Yaponiyada manga sizdigan bir xonim bordi. Aşk xonim chiqargan kitoblarni. Bu kitobni dastlabda to'rda chiqargandan keyin nihoyat yaxshi olqishga erishib, undan keyin kitob bostirib chiqadi. Shunday kitoblar Yaponiyada. Hammasi shu Uyg'ur to'g'riliq lagerniki ishtirgan kitoblar oldi. Ama kitap bo'lsa Mehrgul Tursunning hikoyasi. Bu kitoblar Yaponiyada nihoyat yaxshi bahoga erishib, undan keyin bir yaponlik xon qiz mush kitoblarni haqsiz nepizroq bu endi. Haqsiz buni besib taqtadigan o'sha bir plan tuzganda bo'ldi. Bo'ldi tuzib pulni o'zi amal qildi. Bo'ldi bir qatim bir 11-oyda tunji qatim boshlaganda, tunji qatim 10 ming tal bosgandi haqsiz. Bosirib biz pulni taqat yo'q. O nihoyat tez holat tugidi u. Undan keyin bir yil 1-oydan boshlab bu xon qiz yana 2-chi qatim yana bu harakatni boshladi. 2-chi qatim mush yapon puli 6 million pul yig'ibdi. Mush kitob besish uchun. 6 million pul yig'ilib 200 ming tal besildi bu kitob. Mush kitobdan 6 xil 200 ming tal besilib bu 20 yildan yanqi mushni taqib va yana bizning jamiyatning tashviqot varaqlaridan do'q işte taqib kelyapmiz. Ko'plagan yaponliklar birga yordamda bo'lyapti. Uningdan boshqa yana bizni qo'llab qo'yayotgan yerlik parlament guruhlari bor. U parlament guruhlari bilan hamkorlashib har o'lka shaharlarda faoliyatlarni olib beryapmiz. U yerda shu yerlik parlamentning a'zolari kelib turdi, kelib leksiya so'zlaydi, birga shu tashviqot varaqlarini taqib turdi. Bu faoliyat endi Tokiolar emas, shu Yaponiyaning markazi Tokiolar emas, Tokiodan olqib butun shu Yaponiyaning o'lkalariga berib bo'ldi deb shunday tushunsak bo'ldi. Bu faoliyatda shu natija qarindoshlar fidokorlik qildi, vaqt jihatdan o'tkinlar bilan bilolmaydi, shu aromlarni qurbon qildi, shunday ishlar natija qilib bo'lyapti. Hatto faoliyat jarayonida shu Xitoy virusi yuqib qolib, shunaqa ahvollar bo'ldi. Har xil qiyinchiliklarni yengib chiqib, bu faoliyatlarni yani 1 yildan chiq bo'ldi hamda 1 yildan uzun shu davomlashtirib kelyapti. Ama sizga degan hisobda 1,5 kunda bir faoliyat o'rinlashtirgandek bo'ldi. Bu faoliyatlar o'xshamaydigan guruhga bo'lingilik. Hamma guruhi hamda tadrijiy holatda o'zining plan bo'yicha aytmoqdi. Ma guruhininki aldirashib qolsa, hamma ish to'xtab qoldi deydigan undaq ish yo'q endi. Hamma guruhga ayrim bilgilik shu guruh orqali planlarni tuzib qilyapti. Bundaq qilolganimizningki nihoyat bir cho'ng omili shu 2019 atrofida
Yaponiya köplеген yaş qarindoshlar, yoshlarmish Yapon Uyg'ur jamiyatiga uyushib kelgan, Yapon Uyg'ur jamiyati qaytadan bir isloh olib berib, demokrat boshqarishlarni o'zgartgan bo'ldik. Yoshlarni aytchi hozir jamiyatningki atrofida yuzni ichib chiqmagan bo'lsa-mu, keyinda bizni qo'llab, quvvatlab qotgan qarindoshlar bor. Mush qarindoshlar hammalarninki o'rtaq nimasi bilan, kuchayishi bilan mush faoliyatlarimiz nihoyatda yaxshi bo'lyapti. To'g'ri, rahmat. Demak shu hamma qarindoshlarimiz oldiga chiqib olmagan bilan, ya'ni Uyg'ur qarindoshlarimiz yoshirin shaklda yoki bo'lmasa o'ziga munosib kelgan shaklda sizlarning tashkilot jihati bo'lsin, mayli har xil faoliyatlarga izchil ovoz qo'shib kelyapti deysiz. Shunda bo'ladiki, ham siz degandek u 2000-3000 Uyg'ur bor degan bilan u Uyg'urlarimiz hamma yerga tarqaq chechilgandan keyin ondan keyin u xizmat va yoki uyg'unish yoki bir xizmat ishlar bo'ladi yashayotgan muhitida. Ondan keyin ularning darhol biz o'rlashtirgan vaqtga, masalan tashkilotlar o'rlashtirgan faoliyatlarga vaqtida kelib ketishi biroz ta'sirga uchraydi, vaqt jihatdan bo'lsin, orliq jihatdan bo'lsin, yoki bo'lmasa ishga to'g'ri kelgan vaqtlarda bo'lsin, afsizlik jihati bo'lsin, bir shaklda nima bo'ldi. Ammo siz degandek har xil shaklda mayli moddiy, ma'naviy jihatdan bo'lsin, ish qilib shu hech kim hamda ba'zi bir oz qismdagi Xitoy manqurtlashgan ideologiyalik insonlardan boshqalarning hammasida ya moddiy jihati nassi bor, ya o'zini amaliy o'zini bir shaklda oshkor va yoshirin shaklda his qo'shib shu tashkilotlar atrofida xizmat qilyapti deb qarayman. Sizning abamki so'zlab bergan nimalaringizdan men shuni his qilgan bo'ldim. Hamda demakchi o'g'limiz shu 500 abam 500 ga yaqin Yaponiya yerlik qarindoshlarimizning shu a'zo dedingiz, shu nimaga, jamiyatga. Mush qarindoshlarimiz izchil, shu qurilgandan tortib hozirga kelayotgan izchil a'zoligini tashlamagan Yaponlik qarindoshlarimiz bormi, a'zolarimiz? Nihoyatda yaxshi savol bo'ldi. Yapon Uyg'ur jamiyatining hamda 14 yillik tarixi va 14 yil burun qurilgan hamda faoliyatlar asosiyatdan to'xtalib qolmay faoliyatlarni o'rnashtirib kelgan bo'ldi. A'zolar bir mezgil bu jamiyatdan ayrilib o'tib ketgan shunaqa ahvollar bo'libdi-ki. 2019dan boshlab qaytadan a'zolar yana kirishga ko'payishga boshladi. Mening anglashimcha u vaqtda men jamiyatning ichida yo'qdim, men maktabda o'qiyotgan vaqtimda. U vaqtlarda ham a'zolar shu 10-20 ming shunaqa son chiqib qolgan deb anglaydim endi. Hozir bo'lsa hamda siz degandek bu chiqib ko'paydi. Bizniki har yilda bir qatim umumiy yig'in ochimiz, a'zolarni yig'ib kelib, jamiyatning faoliyatlari bo'lsin, moliya jihatdan bo'lsin, doklad beramiz ular. Doklad berib, Yapon doklad beramiz. Shu Yaponning qoida bo'yicha bu jamiyat hozir relis qilib etmoqda. Abim siz degandek hamda bu Yaponiyalik a'zolarimiz ham moddiy jihatdan a'zolar emas, balki boshqa faoliyatlarda aktiv xizmat qilish, xizmatning oldida masalan tashviqot varaq taqtish olsun, abamqidek yoki bo'lmasa boshqa rayonlardagi yoki sizlarning o'sha rayondagi namoyishlarni o'rlashtirish olsun va yoki boshqa shakldagi narsalarga aktiv yinaladi o Yaponlik qarindoshlar, shundami? Faoliyatlarda bizga nihoyat aktiv hamkorlashib kelayotgan a'zolarimiz bor. A'zo emas, shu normal Yaponliklar bor. Hammasi a'zo deb tikil bo'lmaydi. Ish qilib ularning masalan har bir faoliyatingizga, har bir shakldagi bir xizmatlarga ish qilib yaqindan bundaq qo'ldan kelgan yordamni aymaydi-ku, mayli desanglar, demasanglar. To'g'ri deysiz. O'ziningki o'lkalarida shu parlamentlar bilan ko'rishib, Uyg'ur to'g'riliq bir qarordan chiqarilganga kuch chiqarayotgan a'zolarimiz bor. O'z turayotgan o'lkalarda Uyg'urlarning faoliyatlarini yapmamiz uchun tirishayotgan a'zolarimiz bor. Har xil qo'ldan kelish shaklda moddiy jihat olsun, ma'naviy jihat olsun, faoliyatlar to'g'riliq bizga yordam qilayotgan a'zolarimiz bor. Endi hozir siz deganingizdek beshida gapingizning beshida kirish so'zi degandek xuddi bizning
Yaponiya xalqi bilan bo'lgan bog'lanishimiz, Yaponiya davlati bilan bog'lanishimiz bizning shu 1930dan tatip hisoblasaqmi, Mahmud Memtimin Bug'ra efendim tarafidan keyin bağlan Mahmud Muhiti ve Yakımız keyin evetliğe ümekler olsun. Şu kırındaşlarımızın tarihinden başlasak mı? Bizde bir ular bilen Yapon halkı bilen bir tarihi bağlanışımız varlığı. İzçil türde biz 2. Dünya Uruşu'nun aldı kendinden biz yüzümüzden vatanine şu vakti da o meyli 33'lük olsun, meyli 44'lük olsun biz iki katının Cumhuriyetimizin kuruşundan aldı kendide Yapon halkı bilen bir azraz bağlanışlığımız bağlığı tarihi mənbələrdən qeyd qılınmalıdır. Amma şunun asasıdır mı? Hem de o yerde sizlerin Uygur cemiyeti de hizmetlerinin Yapon halkını yani bir şekilde tarihi cihetten bağlap duruşta bir Türklük rolü var dep qaramsız. To'g'ri deysiz. Bizim tarixda Yapon xalqi bilan uzoq tariximiz bo'lganini da'vo qilsakmi, davadımı Yapınlarına ait uzun tarih bağlığını düşengili buldu. Biz Yapın Uygur cemiyetimi kurulgandan yankı burun hem de ganlaylık siyasi dava emas Yapın ile Uygurların arasındaki dostluğunu ilgileştiriyoruz ve bizim tarihlerimizin Yapınlarla tanıştırıyoruz. Yapın ile Yapınlıklarını öz vaxtında Yapınlıklar seyahatlerle Uygurlar bardığan ahvallarım çıktı. Ular bu Uygurlarni berip yoshlar kep madaniyat almashtirishda qashaq faoliyatlar bo'lgan. Shu orqali shu ikki millatninki o'zaro tunishi tixmi ilgirlashtirish ishlarni qilib kelayotgan shu Yaponiya Uyg'ur jamiyati da'vo jihatdan emas hamda boshqa jihatdan asli shu nima davoni markaz qilib hamda boshqa ishlarni qo'limizdan kelishicha aytmoqchimiz. Shunaqa. Hamda yaqinda bir cho'ng voqea yuz berdi, ya'ni 7 ayning 8 kuni, juma kuni, ya'ni Arafat kunimizni qutlayotgan vaqtning o'zida Yaponiyada aynan bir Abe Shinzo efendimning qasd uchrab vafot topgan xabarini olgan bo'ldik. Bu Abe Shinzo Abe'mi deydigan, biz Abe Shinzo'mi deb qo'ydik ekanmiz, hamda ismda balkim xatolik bo'lishi mumkin. Oldi keynida, chunki biz to'g'ri familiyasini yaxshi bilmagandik. Shunda bo'lsa ham bu kishiningki keyingi xabarlarda Uyg'urlarga bo'lgan do'stlik rishtasының bog'ligi siz degandek 2008-yildan bizning Uyg'ur masalasiga ko'ngil bo'lib Beijing'e Xujintao bilan kurashga borgan vaqtidami Beijing'da tutilgan tarixchimiz to'g'riliq o'tirg'i tushib uni kapolatga ilib chiqish uchun Yaponiyadagi oilasi bilan birlashtirish uchun harakat qilganligidek bir diyaloglar xabarlarni anglagan bo'ldik. Demak, uzun yillardan buyon Uyg'ur masalasiga, ya'ni pensiyaga chiqqandan keyinmi sizlar bilan 2020-yili 10-oylardami bir ko'rishganlik alaydan kelib Uyg'ur jamiyatidagi İlham Mahmud boshliq qarindoshlarimiz bilan ko'rishganlik bir fotoğrafını ko'rgan bo'ldik. Demak, Abe Shinzo efendimning vafoti mayli Uyg'urlar bo'lsin, mayli Yapon xalqi bo'lsin bir xil yo'qotish shaklida hammamiz o'kingan, bir ichingan bir voqelik bo'ldi. Bu to'g'riliq bir qisqacha shu yerdagi ahvollarga birlashib so'zlab bersangiz. To'g'ri, siz degandek shu 7-oyning 8-kuni Yaponiyaninki saylov mezgilida yaponcha Abe Shinzo deydi. Agar familiyasini keyinga qo'ysak Shinzo Abe deydigan ahvolim bor. Yaponda Abe Shinzo'lan deb ataydi. Sobiq bosh ministr Abe Shinzo saylovning jarayonida o'zining qo'llovchilariga nutq so'zlayotgan vaqtda keyindan biri qatil o'ttiryotdi. Keyin davomi unum bermay shu kuni jon uzgan bo'ldi. Bu xabarni shu kunlar xalqaro tarqalib butun xalqaro tarqalib ketdi. Yevropa bo'lsin, shu Amerikada chiq davlatlarda, bu demokrat davlatlarda normal fuqarodan shu davlatning bosh prezidentidan boshlab normal fuqarolar jinoyatda shu ko'ngli yerim bo'lgan, ta'ziya bildirgan ahvollar bo'ldi. Yaponiyada o'xshash bizning qarindoshlarning ichidami bu uchurni anglab o'kirab yig'lab ketgan qarindoshlarım bo'ldi. Shunday ahvollar bo'lganda siz degandek Abe Shinzo efendim burundan boshlab shu Uyg'ur davosiga ko'ngil bilgan bir rahbardi.
Masalan, 2007-yili Rabia xonim tunji Yaponiyaga kelgan vaqtda Abe Shinzo apandim Rabia xonimni o'zining uyida kutib olgan. O'zining uyida kutib olib, aşağıda Rabia xonimning o'z og'iz orqali Uyg'ur davosini anglagan ekan. Shuningdan keyin Yaponiyada Uyg'ur davosini aytdi, taraqqiy qilgan bir mezgillar bo'libdi. Rabia xonimning deyishicha, hamda shu vaqtda Yaponiyada 10 necha o'lkalarga 30-cı doklad berish yig'inlari o'rinlashtirilgan. Ashuningda hammasi Abe Shinzo'ningki töküsü bor deb. Ondan keyin Yaponiyada bu Uyg'ur davosi tunishtirilgan bir ahvol bo'libdi. Necha yildan keyin 2012-yili Yaponiyada mamlakatlik parlament Uyg'ur do'stlik guruhi qurildi. Bu hamda bizningki tushunishimizcha shu o'z vaqtida butun xalqarada tunji qurilgan Uyg'ur do'stlik guruhi ekan. Boshqa davlatlarda qurilgan ekan. Mushlarning ichida hammasi o'sha Abe Shinzo apandimning töküsü var. Bu Abe Shinzo apandim 2008-yili Xitoyda bir Beijing Olimpik açıldı. Beijing yazlık Olimpik açılgan vaqtda shu yili 5-oy atrofida Hu Jintao Yaponiyaga keldi. Hu Jintao Yaponiyaga kelgan vaqtda shu bir ziyofat bo'lgan vaqtda Abe Shinzo apandim shu ziyofatda Hu Jintaoga shu o'z vaqtida Xitoyning turmusida tutilib yetayotgan Yaponiya Tokyo universitetida o'qiyotgan To'xti Tunyaz deydigan bir akamiz bor edi. To'xti Mirzatmi deydi o'zining ismi. Qalam ismi Mirzat. To'xti Mirzat ekan. To'xti Tunyaz akashningki o'sha tutilib ketganligi nahaq o'g'ni, nahaq tutilib ketganligini. O To'xti Tunyazni darhol qo'yib berish kerakni shu Hu Jintaodan talab qildi. Sizningki bilishimizcha Uyg'ur masalasini davlat rahbar darajaga, yuqori darajaga Xitoyning davlat rahbarlariga yuztirani o'ttirib qo'ygan, tunji qo'ygan odam Shinzo Abe deb tushunamiz. 2007-2008 o yillarda Uyg'ur davosida hozirgidek xalqarada undaq tunilmagan bir mazgil ekan to'q. Shunga bu Yaponiyada shunday yuqori bir daraja rahbarning og'zida bu Uyg'ur davosi o'ttirib chiqib, hatto bir shaxsining ismi To'xti Mirzatniki masalasini o'ttirib qo'yilganimi o'z vaqtida shu tunji bo'lgan bir voqea deb tushunamiz. Undan keyin Abe Shinzo apandim shu Xitoyga bo'lgan strategiya, Xitoy agar bundoq bosh ko'tarib chiqsa, shu Osiyoning tinchligiga taklif bo'lganligini endi burun tunib yetgan bir rahbarga o'ziningki bilgan bir maqolasini o'qib qoldim. Shuningdek o'zida ben 2012-yildan shu Quad deydigan bir Amerika, Yaponiya, Avstraliya, Hindiston 4 davlat hamkorlashib shu Tinch okeanidagi tinchlikni saqlamasak bo'lmaydi deydigan bir planni ben 2012-yilda o'ttirib qo'ygan deydi. U hozir hisobda amallashib bo'ldi. Hozir har yili rahbarlar ko'rishib qo'yadi. Bu Xitoy degan bir tahdid bunaq bo'lsa, keyin shu Tinch okeanidagi tinchligiga nim bo'ldi, taklif bo'ldi deb shu planni in burun Abe Shinzo apandim o'ttirib qo'yganki, hozirmi u amallashib mengyotdi u endi. Hisobda bu Xitoyning razilligini, Xitoy shu Uyg'urni ichiga olgan ko'plagan millatlarni bostirib bo'zaqotganini o'z vaqtida Abe Shinzo apandim yaxshi bildi. Taxtdan tushgandan keyin shu bizning jamiyatning rahbarlar bilan ko'rishgan ahvollar bo'ldi. Uyg'ur masalalarini shu izchil shu kallasini chiqaryapti deb o'ylayman. O'ylab kelgan deb o'ylayman. Nayt Uyg'urning do'sti bizga naytchiq yordam qilgan bir rahbardan do'stimizdan ayrildik. Shu nayt ko'ngilimiz yeri. Shunday. Yani keyin o kişinin matem murasimida Çedirga sizmi bardınız, Xelmet qarindishim, ailesi, başka qarindoshlarimiz bağlan bo'ldi endi. Demek, muştaq ta'ziyalarni bildirish bizning muajiratdagi, masalan, Turkiyada bo'ldi, İstanbul Yaponiya konsulxonasiga bağlı ham qarindoshlarimiz nimada shundaroq ko'rdim. Amerikadami shunday qilgan qarindoshlarimizni ko'rdik, gulchambaraklarni so'qigan Amerika Uyg'ur jamiyatining. Demek
aşınaq şekilde bir ifade bildirişmi nayeti bir muşnaq mezgillerinin özüde mühimken dep qaradım çünkü u yerda ba'zi bir narsalarni imzo atadigan ta'ziyarimizni bildiradigan bir ishlar bo'ladi ekan. Ham shularning urf-odatidagi asosan bir şekilde ta'ziya şeklini bildirib qo'yishmi nayeti ahamiyatli ekan deb qaradim men sizlarning rasmingizlarni ko'rib boshqa qarindoshlarimizning o'zini ko'rgandan keyin. Belki bunun asosi olur deb o'ylayman. Siz degandek bu fojialik xabarni anglagandan keyin bizning jamiyatdan darhol bir bayonot chiqardik. Bayonot chiqarib shu zo'ravon kuchi bilan shu Abe Shinzo Efendimga zo'ravonlik ishlatganini biz qarshi bildiramiz deb bir bayonot chiqardik. Undan keyin shu ta'ziya bildirish uchun faoliyatlarga bordik. Siz degandek bizning jamiyatda bordik. Ondan ikkinchi kuni vaqa bo'lgan ikkinchi kuni shu vaqa bo'lgan naq maydonga bizning Osaka taraf turadigan qarindoshlar tashkillanib bu yerga berib gulchambarak taqdim qildi. Shularni torlarda ko'gil bo'ldi. Undan keyin Dunyo Uyg'ur qurultiyi va burunqi Dunyo Uyg'ur qurultiyining sobiq rahbari Rabiya xonim, endi bizning jamiyatda biz uch yerdan shu Yaponiya Uyg'ur do'stlik guruhiga nima o'tdik, ta'ziya xati o'tdik. Undan keyin yine yaponliklarning nurg'un shu ta'ziya bildirgan faoliyatimda torlarda shunday o'zimizning ta'ziya nimamizni bildirib keldik. Bu Abe Shinzo Efendimninki shu Demokrat Erkinlik partiyasininki burunqi sobiq boshlig'i hozirmi shu partiyaning ichidagi eng chong bir guruhi shu Abe Shinzo Efendimga tava bir guruhi bo'ldi. Yani biz Uyghur dostluk, memleketlik dostluk grubunun içindeyim. Şu Erkin partiyanın ki azalarına ait çıktı. Şu doğruluk mu bizim şu nimege? Yaponiya Uyghur dostluk grubusuna ta'ziya xati etken olduk. Rahmet. Allah razı olsun. Qandaylar olsun bir bizim özümüzün dostluğunu her xil şekilde ifadeleşik tırıştık dep o'ylayman. Hem de musibet kelgan vaqtlarda mayli u qaysi din, qaysi irqlik bo'lsin, o'zimizning shaklida shularning urf-odati bo'yicha bir bildirib qo'yishning o'zi menimcha bek bir dinimizga muxolif ish emas deb o'ylayman. Shunga bilan birga hamda savchayinim. Hamda suhbatimizning oxirgi minutlariga kelyapmiz. Mush jarayonda hamda mening kallam kelgan bir necha savol turibdi. Bunun birisi hamda bundan keyingi Yaponiyadagi faoliyatlar qaysi shaklda bo'ladi? Yaponiyada siz bek yaxshi bilasiz, u yerda yashayapsiz, yomon turmush ritmi jiddiy, intizomchan, Yevropaga o'xshamaydi demoqchiman. Men bizlar biroz erkin, azada, biroz bek bir xiyoliy parasrak bo'lib qolamiz bu yerda. Sizlar unda o'xshamaysizlar, ya'ni biroz jiddiylik va balkim bu şu sistem bilen sizlarning xizmatinglar balkim shu shaklda jiddiy planliq, tartib shaklda mana deb o'ylayman. Bu to'g'riliqma keyingi xizmatlaringizni birlashtirib, bu to'g'ri so'zlab bersangizmi? Yaxshi bo'ladi deb qarayman. Rahmat. Siz degandek Yaponiya shunaq intizom bunayt hurmat nim qildi, hurmat bildi. Shunaq bir davlat hamda bizmi Yaponiyaga yeng kelganda men hayron qolgandim. Burun hamda minutlarcha unaqa hisoblab qilmaydik. Yaponiyada bir odam bilan kurashmoqchi bo'lsak, chuqur shu minut sekundgacha ashak berib bo'lmasa qolmaydi. Bir ham 2 minut vaqt qolsaqmi, ular bir xil g'alati o'ylab qoldi. Shu poyezdlar bo'lsa, shu degan shu vaqt bilan keladi. Nayda shu soatlar degan vaqtda, to'g'ri shu vaqtda keldi. Kep biz hayron qolgan hamda asosda mishaning qoidalarimi kunib ketdik. Bundan keyin bizning da'voga kelsakmi, da'vodimi faoliyatlarimizni yilning 5 yildan planlab olgan faoliyatlarimiz bor. Shu faoliyatlarni shu plan bo'yicha yapmamiz. Bir necha chong guruhiga bo'lingilik, masalan, shu siyosatlar bilan olib boradigan faoliyatlarimiz bor. Uningdan sirt matbuotlarga tashviqot qiladigan faoliyatlarimiz bor. Uningdan sirt shu avam puhralarga olib boradigan faoliyatlarimiz bor va akademiyaga
tiki sahadaki adamlar bilan olib borgan faoliyatlarimiz var. Bu faoliyatlar hammasi o'xshamaydigan guruh var. Ondan Uyg'ur yoshlarni tarbiyalaydigan damdoq unsaqmi faoliyatlarimiz var. Hammasi tadrijiy holatda berilyapti. Bundan keyin bu faoliyatlarimiz shu nimada shaklda oldi deb o'ylayman. Xudoyim bersa endi tixmi kuch chiqarib Yaponiya davarimizni taraqqiy qildirish uchun kuch chiqaramiz. Rahmat, Allah razı olsun. Ahirki yana bir sualim. Muşu hem de bu nimige çeşitli emas ama hazır biz ilgili uçurlarda yakında şu Türkiye'de bazı köplegen qarindoshlarımızdan vatandaşlar çıkan bilen bu yerda vatandaşlığı da işte hizmet işleş Türkiye'nin şaraitida hazır hem yerde kriz, iqtisodiy kriz hem devletlerde buladı ama Türkiye'deki bu devlette mandaq adam sani hem sizlik nisbeti xiyalda bizim xalqimizga nisbeten texmi biraz egirroq bo'ldi ekan. Ama vatandaşlık çıkan balla hem de belki sırtta olsun işlep pul tepkileyle de muş Kore'ye Janubi Kore'ye yakın yağı eminim bölüşümçe. Onun aldı da Afrika'ya verip bir altın kazımızı da geldi bir Brazil aldı. Keyni 20 yıl şekilde de bir veyran bulup iqtisadiyatin nurgun patalapet küçürap mesela o meblağ sağlan uçluk o yerine çıkılgan nesinin tayin olmayı diyendek. Mandaq bir ziyanlarını anlagan. Hem de Kore'ye qarindoshlarimiz iş izlep beripti ama zavodlarda iş etmiş ama bu yerda vaqtliq iqomat olmasa ya da turish imkoniyati balki Yaponiyadagi o'xshaydi mesela sayohat vizasi bilan bordik Turkiya pasportiga. U yerda shu 3 oymi turalash imkoniyati bor o'xshaydi sayohat vizasi bilan. Ama sayohat vizasi bilan borgan bilan u yerda ishlayotgan tutilib qolsa o qanunsuzlik qilib uni qaytaradigan ish ekanda. O jarayonda mayli pul topsin balki topgan pulni jarimani ketadigan deb anladim endi. Tafsilotini aniq emas. Onun uchun hamda Yaponiyada Turkiyaga degan cho'qim viz uchiq deb o'ylayman, sayohat vizasi yoki viz ketmay boradigan bir nimalar var, anlaşmalar var. Çünkü Abişiz efendimizin Türkiye'nin bazı bir körüknüme içiliş nimelerine katnaşkan hatta dua kol gitegen bir görünüşleri var. Onu bu da vapatıdın Türkiye kanallarında çıkmadı. Demek Türkiye Yaponiya münasebeti biraz yaxşı demekçi ben. Onun için üyege mi bir iş izlep bağlan qarindoshlarımızga iş imkaniyeti bağmıdı sizce? Bir can beqish ihtimallığı mesela küllük tapavetini $100 deb anladım ben ama eğer 8 saat muqim işleyalse ama bu işleşne şartı buluşu mümkün. Sizden için şunda imkaniyetler var mı? Bosu qandaq şartı var? Buna yaxshi savol bo'ldi. Siz degandek Yaponiya Türkiye bilan mayli davlat darajada bo'lsin, mayli avam puhra darajada bo'lsin, munosabati bek yaxshi, do'stlik munosabati yaxshi. Hatta bu tarixi nihoyat uzun ekan. Shu burun Osmanlı imperiya vaqtidan Türkiye bilan Yaponiyaningki burundan nimasi aloqa bo'lgan ekan va shu vaqtdan bir hamkorlashishlar bo'lgan ekan. Mesela Abe Shinzo'nun ismini Abe deydi hamda Türkçemi Abe degan qarindosh degan gap bu. Shunday. Abe deb do'stlarni Abe deb ataydi. Shu taxminan 100 yilning oldida Türkiye bilan Yaponiya o'xshash bir davlatning taktitini ushlab kelgan ahvol bo'ldi yaqinqi tarixda. Taxminan 100 yilning oldida Yaponiya ash davlat bilan bir cho'ng urush so'qash bo'ldi. U davlat bo'lsa o'sha Rossiya. Xitoy Manju degan burunqi koni Manju degan yerda Yaponiya Rossiya bilan bir cho'ng so'qash bo'lgan. O so'qashda Yaponiya yengdi. Yaponiya yengandan keyin bu tarixda tunji qatim g'arbdagi insonlar aqtanlikni yengan bo'ldi ekan. Shu Türkiye bo'lsin, hatta siz turayotgan Shvetsiya bo'lsin, Finlandiyalar bo'lsin, ularni rag'batlantirgan bir ish bo'ldi ekan. Shu ular Yaponiya yaxshi nim qildi, yaxshi nazar bilan qaraydi ekan. Turkiya ham shundoq. Yaponiya ham hozir Turkiyadan kelgan gapni yig'ib bersam, Yaponiya Turkiyadan kelgan shu kishilarga viza olmaydi nimaga, shu sayohatga. 3 oylik kelgan bo'lsa, vizasiz shu Turkiyaning pasporti bo'lsa qo'lda vizasiz
180 gün bu deyman xatolaşmasam. 180 gün Yaponiya kilalaydı. Turalaydı ha. Turalaydı. Bu yer Hı hı. nerede onu bekmançı sürüştürüp ketmeydi dep oylayman. Hı hı. Ama şu Yaponiyami qonunda idora qiladigan davlat sayohat bilan kelsa, shu sayohat bo'yicha Yaponiya to'si bo'ldi. Ishlasa ma'ni qilindi. Agar mush sayohat jarayonida kap bir yerda ishlaydigandan ki bir nimasini topsa, u vaqtda vizani o'zgartgili bo'ldi. Vizani Aha. o'zgartib Yaponiya kelib, bu yerda vizani qaytadan o'zgartib, xizmat vizi bilan boshqa vizalarga o'zgartgili bo'ldi. Qonun bo'yicha tiqili bo'ldi deb o'ylayman. Biz qo'limizda buni ishni qilib boqmabdik, o'tkazib Shunaqa boqmabdik. oldimizga o'tmagan bo'lgandikan biroz qilamiz. Tajribamiz yo'q, tiqili bo'ldi deb o'ylayman. Yaponiya bilan Koreyaningki shu Krimni selishtirsak, Yaponiyaning sal yuqoriroq Koreyadan. Yuqori deb anglayman. Yaponiyada eng tuvan maosh $10 berib qoldi bir soatda. Agar kunda 8 soat ishlasa, $100 yaqin eng tuvan maosh. Tajriba ketmaydigan, nimalar ketmaydigan, bir o'qish bilimlar ketmaydigan ishlar bo'lsa, $100 topa oladi. Bundan yo'qroq bir bilim, o'qish bilim ketadigan ishlar bo'lsa, undan jiqroq topadi. Shu az deganda $100 topqili bo'ldi. Yaponiyaga Turkiyaning pasportini olib Yaponiyaga panohlik tilayman desa, u mening bilishimcha bo'lmasmiki deb o'ylayman. Bo'lmaydi, hech narsa bo'lmaydi. Burun hamda Yaponiyaga keladigan kortlar chiqqandiq. U Yapon hukumati, Turkiya hukumati bilan nihoyat munosabat yaxshi bo'lgandan keyin bu kortlarniki bu ko'chman nimalarni ancha qabul qilmaydi ekan. Shunaqa ahvollar bor. Sayohatga kelsa hamda oson kelgili bo'ldi. Ama o'zi ish topa olsa, ish vizasini o'zgartgili bo'ladi. Ama onun asası çokum tilden azırak birinin biliş gerek. Şundan ya mesela ya tam Özbek'ine Türk'üne işlik olmaz ki belki zavatkar halında. Til bilinmese yüzünü qilinib qoldi Yaponiyaga kelgandan keyin. Bu yerda ingliz tili so'zlasam tushunganlar bor, hamda bekchiq ishlatmaydi bu yerda ingliz tilini. Yine şu yapon tili asos yapon tili ishlandi. Shu yapon tili bilingan ahvolda yine qilinib qolgan ish bo'ldi. Ama bir vaqtda e'lonlar chiqqanda Uyg'ur qarindoshlarimiz Ashxalida mesela aşpazlikni bilgan bo'lsa, biraz qo'li duyunur bo'lsa, ular ish yerimizde bir necha qitim Facebook'larda ko'rgan bo'ldim. Agar ashta ishlarni o'qish bora olsa, demak, nimasi ish vizasini ash qarindoshlarimiz almashtirib, nima qilib ish beradi demakchi-da, shundami? Shundoq bir ishga adam hamda kelganini anglaganman. Turkiyadan kelib ishlab vizasini almashtirib ishlab qo'yotgan bolalar bor. Yaponiyada bunday bir ahvol bor. Yaponiya yeshi bek yuqori, Yaponning o'ttir yeshi bek yuqori. Yashanganlar bek shunga ishlaydigan odam yetishmaydi Yaponiyada. Yoshlar yetishmaydi. Nurg'un sohalarda odam yetishmaydi. Sirtdan kelgan ishlaydiganlarni bular qabul qildi hamda qonun davlat bo'lgandan keyin qonun yo'li bilan hal qilmoqmisi bo'lmaydi. Shunaqa. Qonun jihatdan bir şekilde qilish. Uning keyin abam siz yaxshi bir gapni ta'kidlab deb ketdingiz. Yaponiya Türk vatandaşlığı bilan, mayli Türk vatandaşını ep bo'lgan qarindoshlarimiz ham mishadi bir. Chunki bu Koreyada bo'ldi-ku, bu ishni anladim men, qonun keldi. Türkiye'nin vatandaşlığını ep bo'lib, Türkiye'nin vatandaşlığı turib, Türkiye'den şikayet qilib nima qilishining o'zi, panohlanishning o'zi men shu to'g'ri deb qaramayman. Chunki agar Xitoy pasportida bo'lsa, Yevropaga kelsin, mayli nega bo'lsin, Uyg'urlik nimasi bilan qilish kerak. Panohlanish kerak, u haqqi bor. Ama biz Türkiye'nin vatandaşlığını ep bo'lib, Türkiye'nin üstünden şikayet qilib, bir şekilde panohlik tilashning o'zi hem to'g'ri emas, her jihatdan to'g'ri, mayli diniy jihatdan to'g'ri emas, shariy jihatdan ham, axloqiy jihatdan to'g'ri emas. Bu to'g'ri ish emas bu. Ama qo'limizdan o'tib ketgan bo'lsa, Xitoyning pasporti bo'lsa, bu orqali mayli agar Yaponiyada unda berani bilmayman, Yaponiyaning chunki biraz vatandaşlık berish nimasi biraz tezroq bir davlatlarda anlashimcha. Ama Yevropaga kelgan qarindoshlarimiz faqatlam shu Xitoyning zaten o'zining Uyg'urligini isbotlay olsa, kelib mishada
panalansa naiti yaxşı oldu. Amma meyli Koreyada olsun, mesela bazı qarindaşlarımızın aşda başvurup qalğanlığını anlap qaldıqça, onda qısa hem Türkiyədəki vətəndaşlarımıza yaxşı olmaydı. Uyğurluğa vətəndaşlığını berib alsa, verib bizim panalıqni başqa Türkiyə pasportu Türkiyədən şikayət qilishimizin özü tas to'g'ri olmaydi deb qarayman. Bizning dushmanimiz bizni vatanimizdan surgun qilgan, bizni bugungi holga kelgan Xitoy bo'lgan ekan, shu Xitoyning ustidan nega bo'lsak shikoyat qilsak, u nihoyat to'g'ri bo'ldi, nihoyat yo'lli qildi deb qarayman. Shunga ma gap to'g'ri kelgan bo'lg'achqa ini qistirib qo'ygim keldi. Endi oxirida sizning men so'raganmagan bir to'liqlab qo'ydigan nuqtalar bo'lsa, bir nima qilib qo'ysangiz, eskartib qo'ysangiz. Haber gapingizni ulab yana bir gap qilgim keldi. Shu siz degandek to'g'ri, bizningcha qarindoshlar panohlik tilab bu davlatga berib, bu davlatga berib, bu davlat aralab nada yaxshi bo'lsa shu yerga boradigan, shunaqa tanlaydigan ahvollar bo'lyotidi. Siz degandek ham bir davlat panohlik tilab, agar chiqib qolsa, yana boshqa yerga berib tilash menimcha u yaxshi emas. U bo'lmaydi. Yana bir bo'lsa, panohlik chiqib bo'lgandan keyin yana Xitoyga qaytib ketish. Aşna ahvallarım burun Amerikalarda başka yerlerde boğanı anladık. Onun menimce yaxşı bulmaydigan iş o. Keyinki adamların yolunu to'sib qo'yadigan ish o. Biz o Xitoyda zulm uchratimiz yo'q deb jiqyalar biladi. Ammo panohlik tilab bo'lib, yana shu masalan Amerika yo bo'lmasa Yevropaning pasportlarini olib, u pasport bilan Xitoyga qaytib ketsa, shu To'g'ri olmaydi, to'g'ri deysiz. Men ap bo'lgandan keyin endi mening tuqqa yo'qlash haqqim bor, tuqqa yo'qlash haqqimiz bor, ammo biz u yerdan siz degandek biz ulardan shikoyat qilayotgandan keyin tuqqanlarimizni ko'rishamayapmiz deyotgandan keyin yana o yo'lni so'kildab qo'g'liqni yo'lda tok berib yursak, ma Yevropa bergan pasportlarman sen nima deysan deydi-da. Uning uchun u yerga berish uchun yana Xitoyga boshvurib, Xitoyning elchixonasiga kirib ulardan viza olib boradigan gap. Yana ham shu Xitoyga talmirib, Xitoyga do'qiradigan gap. Mani eskartib qo'yganingiz nihoyat yaxshi bo'ldi. Bumi hozir biz ba'zi yerda ko'rayotgan bir ahvoldan birisi endi shu deb o'tgan ahvolimiz. Yaponiya burundan boshlab jamiyat nihoyat tinch deb odamlar tushundi. Bu da ma fojialik vaqa bu biz ma'nodan qoldik. Bu hamda bir tasodif bo'lgan bir vaqa deb tushunsak bo'ldi. Hamda jamiyat yana nihoyat tinch hamda yaxshi. Qarindoshlarmi Yaponiyaga kelmagan qarindoshlar bo'lsa, fursatlar bo'lsa, Yaponiyani bir ko'rib kelsanglar bo'ldi. Har yil atiyozda Sakura deb bir tarqi va 4-oylarda ochildi. 4-oyning boshlari, oxirlari. Shu vaqtlarda Yaponiya kelsanglar nihoyat go'zal. Shuna bir Yaponiya bir ko'rib ketadigan arziydi. Biz Yapon Uyg'ur jamiyati har vaqt shu qarindoshlarning xizmatini qilishga biz qo'limiz ko'ksimizda. Rahmat, Allah razı olsun. İnşallah çokum barımız. Yaponiyam çokum biz bir ziyaret kılgan devletlerden bilse inşallah. Yani başka anlayan qarindaşlarımız, görüyorken qarindaşlarımız mı? İnşallah müştak dostlarını devletlerde bizden asasımız var. Biz bilen dostluk münasebeti kuyuk devletlerine ziyaret kılış. Mence naiti mühim dep qarayman. Rahmat sizge. Bugünkü programma naiti yaxşı oldu. Mence naiti erkin azade naiti biz bir Yaponiyaga alaqadar Uyghur cemiyetimizga alaqadar mühim noktalarda ortaklaştık deb qarayman. Vaqtingizni chiqarib sizlarga keşflab ketdi shunday bo'lsa-mu, bir qimmatli vaqtingizdan bir soatni bizga berganligingiz uchun ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Allah razı olsun. Yevropa, Shvetsiyadagi qarindoshlarimiz vakolatdan Yaponiyadagi sizning Uyg'ur jamiyatida boshliq barliq vatandoshlarga, qarindoshlarımızga yerdan salom deyman. Rahmat sizlarga. Sizmi o'zingizning vaqtini chiqarib, shu ko'rarmanlarga ma'naviy uzuq ta'minlab, uchurlarni ta'minlab, mushaq bir sakni arzularingizga rahmat. Yaponiya Uyg'ur jamiyatidagi butun a'zolar to'g'riliq rahmat aytaman. Rahmat sizlarga. Rahmat. Allohga emanet. Xudoyimga emanet. Allohga emanet. Hurmatli qarindoshlar, bugungi programmamiz mishada oxirlashdi. Hammalarning ko'ngil qo'yib ko'ngilga rahmat. Bizni qo'llashning eng oddiy bir sharti bor. U bo'lsa kanalimizga a'zo bo'lib qo'yinglar. Ana keyindan bo'lsa o'zinglarning atrofidagi qarindoshlarga taqib qo'ysanglar, bundan nihoyat xush bo'lamiz. Bizga bu eng yaxshi, eng har moddiy ma'naviy desteklar bo'lgan bo'ladi.
İnşallah bunun ilk programlarımızda nayt yaxşı mezmunlarını ile çıkış için biz gibi Türklerge yeydekçilik olur dep oylayman. İnşallah bu özümüzün vaktimizden, eşinci vaktlarımızdan paydalanıp her birleriga muhaciretdeki mühim mezmunlarını ortaklaşılan bir köznek şekilde muhaciretdeki gün tertip dep mavzu bilen bunu programını işlevatimiz. Köp nuqsallar ba biz bir kesbi insanların emez bu televizorçılıkta mı? Ama şundan bolsunmu? Bir tirişlik. Üzümüzden bir kılalaydığa iş doğrusu da bir megavatkan bir tentilep megavatkan bir kernişanlar da düşünsenler buludu. İnşallah samimi teklif fikirler olsa nayeti yürkümüzden kabul kılımız. Şuna bilen bugünkü programımızı müşahede ahırlaştırımız. Hemen Cenab-ı Allah'a tapşırıp Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.